Akalar, O'zbekistonda yangilik, bunaqasi hali bo'lmagan. 4 yoshdan boshlanadi, 250 kilogacha ko'taradi. Tezligi nechagacha chiqadi, aka? 25. 25 ga chiqadi. Bitta yurib ko'rsatib bering, aka. O, ketishni ko'ryapsizlarmi? 4 kishini bemalol, 4 ta bolani joylasa bo'ladi. Yoshlikdan trafaletni qo'yib, bog'cha, maktabga bemalol toshishda davom etishaveradi. Bundan tashqari bizda boshqacha variantlari ham bor. Bu katta varianti ham bor ekan. Mana Ferrari modelimiz 5 million 200 ming so'm bo'ladi. Bundan tashqari mana shu ko'rib turganlaringni barchasi bor. Bulari 1 million 750 ming so'mdan ekan. Bularimiz nechi pul, aka? Bu yonda turganlar. Ular 1 million 700 ming so'mdan. 1 million 700 ming so'mdan bular. Bular molari 1 million 600 ming so'mdan ekan. Bir xil modellari. Bundan tashqari mo modellari ham bor. 1 million 950 ming so'mdan. Skuter modellar 1 million 450 ming so'mdan. 750 dollar. 950 mingligi ham bor uni Audi'lari. Bu karting variantlari 2 million 50 mingdan ekan. Andijon shahri bo'ylab доставка lar bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bo'ladi. Xohlagan variantlaringdagilarni bemalol olsalar bo'ladi. Mana 2 million 750 mingligi ham bor. Range Rover modeli 2 million 350 mingga. Mana Jeep varianti. Bundan tashqari mana bunaqa katta variantlari ham bor. Bu 3 Bo'ldi, million. PUBG'dagi buggy. Ha, nima dedingiz nomini? PUBG'dagi buggy. PUBG'dagi buggy 3 million 250 mingdan ekan. Bular 2 million 800 mingdan ekan. Katta variantlari. Bular Jeep variantlari ham 3 million 330 ming so'mdan ekan. Xohlagan tanlab olishlari mumkin. Aka, nomerimiz nechi? 33lik. 33lik. 200 200 30 30. 30 30. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Ismim Andijon Abdurahmon. shahri bo'ylab доставка bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan. Kelishilgan.